Assalomu alaykum, birodarlar. Assalomu alaykum. Bular qancha ekan? 12 ming. Necha yoshgacha tushadi? 3 yoshgacha tushadi. Har xil расцветка si bor, mana boshqacha расцветка lari bor. Kimga qiziq bo'lsa, mana bu yerda bor. Aloqaga chiqadi. Telefon nomerlaringiz bormi, opa? Bermaysizlarmi? Bular qanchadan ular? Ishtonchalar. 7 ming. Necha yoshgacha tushadi bular? 6 yosh, 5 yoshgacha. Bularchi? Miyular. Tugadi уже bular. Bularga ham tugadimi? Bu yoncha qalinroq ekan, уже tugabdi. Bular sezonlikda. Telefon nomer bermaysizmi? 94. 94lik. 600 024. 624 85 85 raqamiga telefon qilaverasizlar. Доставка lar bor a? Доставка bor ekan. Assalomu alaykum. Bular qanchadan ekan? Ularni 6000 deb, оптом ga 5,5 qilib berdim. 5,5 qilib berasizlar. Размер пачка da uchtadanmi? Yo'q, beshtadan. Standartmi? Standart. Standart ekan. Расцветка lar bular ham shunaqami narx? Ha, o'g'il bolalarga 5000 qilib beraveramiz. O'g'il bolalarga 5000, qizlarga qimmatroq oling. Matosi nima bular? Hb. Xibimi? Bular qancha bular? Yangi uzunlar. Bular qancha? Bular 7,5. Bular 7,5 ming. Ular ham 5 minglikdanmi o'g'il bolalar? 5 mingdan расцветка lar bor ekan. Har xil расцветка, bu ham boshqacha расцветка. Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 91lik. 91lik. 697. 697. 0226. 0226. Bularchi, mana двойка komplekt sizlarki? Qanchadan bular? 20 mingdan. Necha yoshga tushadi? 3 yoshga tushadi. Assortimentlar ko'rib turibsizlar o'zlaring. Ikki xil ekan hozircha. Menimcha bo'lsa kerak boshqa расцветка lari ham bormi? Faqat shu. Telefon nomer beraverasizmi? Nomer o'sha yozib qo'yavering o'sha. O'sha nomerga qilaversinmi? Сосед ekan ekanlar, bemalol telefon qilasizlar. Rahmat. 20 mingga оптом ga. Matosi nima bular? Лапша mi? Xibi лапша ekan, birodar. Necha yoshgacha tushadi aka? 1 yoshgacha tushar ekan. Har xil расцветка lari bor. Quyonchaliklari ham bor ekan. Ayiqchalik. Yana boshqacha bular qanchadan bular? Böyle 1 yoshgachaligi 23 ming оптом ga. 1 yoshgachalik 23 ming. Bu kattalarchi? Hop, 3 yoshgachaligi 26 ming. 26 mingdan. Har xil расцветка qilib, aralashtirib Расцветка. Доставка qilib beraverasizmi? Beraveramiz. Telefon nomeri beraverasiz. 94. 94lik. 945. 945. 75 03. 75 03. Hammasini matosi bir xil, лапша? Xibi. Xibi лапша. Javobga tashlash, tashlashlar unaqa narsalar yo'q a? Ichidan yirtiqlar nimalar chiqmaydi aka? Brendlar nomi nima aka? Koala Kids. Koala Kidsga aloqaga chiqaverasizlar, доставка lar hamma joyga bor ekan, boshqa davlatlarga ham imkonini qilib beraverasizlar aka. Salomat bo'lasiz. Futbolkalar qancha ekan? Futbolkalarimiz 8000dan. Abduqodir. Abduqodirniki, братишка niki. 3 yoshdan 7 yoshgacha. Narxi qancha? 8000dan. 8 mingdan. Qizlarga, o'g'il bolalarga hammasidan bor. Kattalarichi? Katta размер lari. Manalar a? Bular 15 mingdan. 15 mingdan. 52dan 56gacha размер lari. Faqat oq rangi bormi sizda? Bu ham shunaqami qizlarga ekan a bular? Bular o'g'il bolalarga. Ha, bu qancha o'rta yoshlar? 10 mingdan. 10 mingdan ekan. Faqat oq a? Faqat oq ekan, xb matos. Bambuk. Bambukmi bular? Ha, bambuk. Bambuk ekan, birodarlar. Juda ham yumshoq ekan lekin a. Mana bular ham bor. Пачка da nechtadan bo'ladi? 3 ta размер bo'lar ekan. Ko'rib turibsizlar, har xil gullar bor. O, Ronaldo ham bor ekan, qizlar ham bor ekan. Telefon nomeringiz bormi? Berib yuboring, opajon. 90lik. 858. 858. 44 87. 44 87. Toshlar bosilgani ham bor ekan a. Boshqacha qizlarga ham bor. Mana. Qizlarga deganlar uchun, qizlarga. Доставка qilib beraverasizmi, opa? Bular ham sizdan? Nechi pul bular? 35 mingdan mira-mira. Mira-mir o'rta yoshli qizlarga shekilli bu. Birinchi sinflarga ekan. Bu boshqacha ranglari ham bor. Limononi. Limononi qara. Mana buni yashirib qo'yibsiz, opa. Bu qancha? Katta размер imiz 40 ming. Bu necha yoshga tushadi? 10 yosh. 10 yoshgacha tushaveradi. Telefon nomeringizni berasizmi, opa? Bermaysizmi? Opamlar telefon nomerini bermas ekan. Mana ko'rsa kapalak shekka kelaveradi. Mana ko'rib turibsizlar, Javohir tekstil panjarani yoni, оптом Xitoy kiyimlar deyilgan, mana shuni tagida opamiz sotishadi. Telefon nomerini berishmas ekan. Opa, narxi qancha ekan bular? 8000. 8000 dan tepa past. Necha yoshga tushadi ular? U 1 yosh, 2 yoshga. 1 yosh, 2 yoshga. Bunisi размер 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh. Narxi bir xilmi? Yo'q, bular 11 000. Bular 11 000, bular 10 000. Bular qancha bular? Bu lapshalar 7000. Lapshalar 7000, ha? Har xil расцветка lar bor. Расцветка si. Pechat o'chib ketmaydigan pechat ekan. Original pechat. Bular ham sizlarning futbolkalar ham? Qanchadan bular? Ular 6000. 6000 ekan. Pachkada 3 tadan shekilli размер mi bular ham? Uchtadan размер. Размер ekan. Necha yosh, necha yoshga? 5 yosh, 7 yosh. 5 yosh, 7 yosh. Har xil расцветка lar bor. Доставка qilib beraverasizmi? Yo'q, доставка qilib bermaydi. Eshikka kelasizlar. Joy deganlar uchun mana bu yerda носки bor. Носки dan o'tganlaringda bu A qatormi? A qator deyiladi. 370. Biz ham o'zi raqamlarni esimizdan chiqarib qo'yamiz. Kelaverasizlar. 370 и 378 ekan mana. 378. Yo'q, ko'tarmayapti. Rahmat, opa. Trikolar necha pul ekan bular? 25 000. 25 000. Matosi nima buni? Bular velvet. Velvetmi? Ha, bular velvet. Velvet ekan. Qalinroqmi deyman, a? Yupqasimi? Necha pul narxi? 25 000dan bular. 25 mingdan. Bularchi? Bu ham 25. 25 ming bu ham, a? Bular bularchi? Bularimiz 15 000dan. Bular 15 mingdan. 25 mingdan. Bular 25 mingdan, a? Bu toza hibimi bu? Toza bular, ha, polyester bular. Toza polyester hibi. Bular qancha futbolkalar, lapshalar? Bularimiz 15 mingdan. 15 mingdan. Размер i nechadan nechagacha? Bu подростковый. Подростковый 46 8 50 bo'ladi. 46 48 50 a? Kattalarichi 52 dan keyin. Kattalarki Ha. 50 dan tevasi 58 gacha. 50 dan narxi qancha? Narxi bir xil, a? Farqi yo'q ekan. Lapshalar qancha, nimalar qancha? Bu shortilarimiz 15 ming. Shortilar. Telefon nomeringizni berib yuboring. 91lik 144 53 80 raqamiga telefon qilaverasizlar. Aralashtirib доставка qilib beraverasizlar, a? Aralashtirib доставка qilib berishadi. Rahmat, a. Hozirgi futbolkalar, a? Mana ranglarni ko'rasizlar, ochilingan. Yeng uzuni qancha? Yeng uzunning narxi? Narxi yeng uzun, yeng kalta размер farqi yo'q, bir xilmi? Ha, размер farqi yo'q ekan, xullas narxi bir xil ekan. Aloqaga chiqaverasizlar o'sha nomerga. Доставка lar bor ekan. 90lik. 90lik 990 82 86 gapga aloqaga chiqaverasizlar. Narxlar qanchadan, opachi? 9000dan necha yoshgacha? 6 yosh, 8 yosh. 6 yosh, 8 yosh, a? Har xil расцветка lar bor ekan, a? Qizil, qizil, xullas расцветка lar bor. Boshqa narsa ham chiqarasizmi yo hozircha shular? Доставка lar hamma joyga bor, a? Aralashtirib olaveradi. Eng kamida nechta заказ qilsin? 100 ta eng kamida. Bitta pachkada mana 10 tadan bo'ladi. Shunaqadan 10 ta pachka olsa 100 ta bo'ladi. Aloqalarga chiqaverasizlar, доставка lar bor ekan O'zbekiston bo'ylab. Rahmat. Assalomu alaykum. Bola, yaxshimisiz? Bozoringiz bo'lyaptimi? Zo'r narsalar chiqarib qo'yibsizmi? Qanchadan narxi bular? 12 000dan. 12 mingdan beryapsiz? Bu mana boshqacha расцветка, bunisi 10 ming. Yomon chiroyli chiqib qolibdi, ko'zga tashlanadigan bo'lib. Bir xil narxlar bu yerdagilar. Har xilmi? Manasi 10 000, unisi 12 Yo, katta kichkinaligiga qarab, a? Masalan, mana shu narsa Manavi 6-7 yoshniki. 6-7 yoshniki ular, a? 10 000. 10 000. Nari kattasi 10-12 yoshli. Shu narxdagidan shu расцветка si ham bor? Yo'q. Ha, demak, narx bilan tanishib chiqish kerak ekanda. Oqlar qanchadan bu oqlar? Bular ana mana undan 6,5. Mana o'rtadagidan? Ana tepangizda turibdi eng kattasi. Nechasi, necha yoshga tushadi bu? Sinfga olmi ekan? 6 yosh. Tushadimi 6 yoshga? Ha, bemalol tushadi 5-6 yosh. Ha? Geplilari ham bor ekan, a? Geplilar bor. Тупой ham Bu bor. 8000 ikkita размер. Necha? Yengi uzuni ham 8000. Yengi uzuni ham, yeng kaltasi ham narxi bir xil, 8000. Necha yoshga tushadi? Bu 6 yoshga tushadi. Bu ham yengi 6 uzuni yoshga. shuni. Ha, mana. O'ta ham xili ko'p ekan. Bular qanchadan ular? 6 yoshgacha ekan. Bir xilmi narxi? Shu 8000lik. 8 minglik ekan. Bu 42larchi размер? Shu 8000lik u ham. Bu ham 8 Mana ming. mana manikindan o shundan. Bundanmi? Buni manikindagimi? Ha. Yo'q, u sana kattasi. Bu 6 yoshlik u. Ha, bu 6 yoshlik. Bunimi? Qanaqa sig'dirib bunga? Sig'adi, bu bambu bu. Ha, mana bu bo'lgan sig'ib ketaverading. Ha, zo'r narsa bu. Ha, to'g'ri, yaxshi narsa. Qizil. Har xil расцветка lar bor ekan, a? Доставка qilib beraverasiz, xola? Rasmga olaverang. Ya, rasm, endi telefon qilasiz sizga, nomeringizni qo'yib beraman, xola. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 91. 91lik 203 203. 34 36. 34 36 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Eng kamida nechta olsin? Sizga aloqaga chiqish uchun eng kamida nechta olsin? 10 tadan olaman, 100 ta ustidan olaman. 10 ta olsang, доставка qilib beraverasizmi? Yo'q, ikilikka pul tushiraman. Ha, ikilikka pul tushirib berasiz, siz доставка qilib berasiz. Endi o'sha qayerga olib borib berish kerak masalan? Ha, фура larga olib chiqib berasizda. Hammalarga bo'lsa bo'laveradi. Anavilarga uzoqqa bo'lsa. Samarqand, Xorazm, Ha, olib boraveradi. Buxoro bor a? Kamida 50 60 tadan bo'lsin. Ha, 60 ta 50 ta bo'lishi kerak eng kamida. Eng kamida 50 ta 60 ta bo'lsa, aloqaga shuni chiqib boraverar ekansizlar. Har xil qilib rasmlarni tashlab, размер ni aytsa, narxini aytib beraverasiz. Bo'ldi. Rahmat.